keyingi savol olti ikki bir natriy sulfat nt suv tarkibida kislorodni massa o'lishi oltmish yetti butun tashkil etsa Kristallar gidrat tarkibida necha mol suv bor deb savol berildi ho'p moddani yozib olsam natriy sulfat ko'paytirilgan nt suv shuni tarkibida demak bizaga nimani aytyapti bu 100 foizni tashkil etadi shuni tarkibidan bizada kislorodni foizini aytyapti kislorodni foizini oltmish yettiyu uch deyapti oltmish yettiyu o'n uch deb aytilyapti endi buti, bizi, ıı, barligin, yani Alakin, de yucum, bu yerda biza natriy sulfat tarkibidagi kislorodni bilamiz to'g'rimi to'rtta kislorod atomi borligini ya'ni oltmish to'rt gramm borligini lekin suvni tarkibida nechta kislorod borligini bilmaymiz shuning uchun bu holatda endi tenglama tuziladi tenglamamizni asosi mana bu formula bo'lib xizmat qiladi ya'ni m birni m ikkiga bo'lganimiz agar shu holatda biza topadigan bo'lsak mana bu yerda nima chiqadi ulush chiqadi to'g'rimi ulushni keyin yuzga ko'paytirardik endi biza mana bu berilayotgan oltmish yettiyu o'n uchni yuzga bo'lsak ulushga o'tib olamiz mana mana bu formulaga oson qilishimiz uchun bu to'g'ri keladi nol oltmish yetti o'n uchga to'g'rimi ulushga aylantirganimizda barobar nol oltmish yetti o'n uchni yozib oldim tepaga nima qo'yilishi kerak m bir ya'ni kislorodni massasi qo'yilishi kerak Bizga aniq bo'lib turgan kislorodni massa qismi nechchi ki? 4 ta kislorod borligi aniq natriy sulfatni ichida 4 ta kislorodni malyar massasi to'g'rog'i e, umumiy massasi 64 to'rt keladi 64 ni yozib oldim mana Plus kislorodni suvni tarkibidagi qismi o'n olti grammni tashkil qiladi endi biza kislorodni molini bilmaymiz to'g'rimi shuning uchun buni n ga ko'paytirib qo'yamiz 16 n demak pastki nima yozishimiz kerak mahrajiga m ikki ya'ni umumiy massa natriy sulfat bilan suvning umumiy yig'indisi bo'lishi kerak natriy sulfatni mri bir yuz qirq ikki suvniki demak mri o'n sakkiz o'n sakkiz n deymiza endi yerda demak pastga nima yozarkanmiz bir yuz qirq ikki aniq bo'lganligi uchun buni yozdik hech qanaqa noma'lumsiz suniki o'n sakkiz n ko'rinishida bo'ldi mana tenglamani tuzdik ana endi tenglamani ishlashimiz kerak bunaqa holatda tenglamani ishlashimiz uchun mana mana 0.67 yu 13 ni o'n uchni tagida uh, mahrajda bir bor deb tasavvur qilinadi shunda mahrajdagi son suratga suratdagi mahrajga ko'paytirishi kerak mana mana bu Xob, bir mana tarafga ko'paytiriladi bu mahrajga ko'paytirilishi kerak ho'p birma bir shu arifmetik amallarni bajarib chiqsak nol oltmish yetti o'n uchni bir yuz qirq ikkiga ko'paytiramiz shunda chiqadi to'qson besh butun uch plyus ko'paytiramiz bu chiqadi o'n ikki butun n barobar -bar, birni o'sha songa ko'paytirsa o'zi chiqadi demak tepa tarafi shunday yozsak bo'ladi 64 to'rt plyus n ho'p endi ma'lumlarni bir tarafga noma'lumlarni bir tarafga o'tkazishimiz kerak mana 95 beshu 3 bor bu yerda 64 bor demak bu yoqqa o'tayotganda bu ayiruorladi 64 95 to'qson 3 dan ayrilganda bizada chiqadi o'ttiz e, butun uch noma'lumlar bir biridan ayrilsa demak ikkalasi ham yani musbat ishora bo'lib turibdi de, demak ayiruboriladi bir biridan 16 dan o'n ikkiyu nol sakkiz ayrilganda uch butun 91 chiqarkan bu endi o'ttiz biru 3 uchu to'qson ga bo'lib bolsak nni qiymati 8 kelib chiqarkan. demak natriy sulfat nechta suv bo'lgan 8 ta suv bo'lgan ekan demak javobimiz shu